Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli tong, hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyib bo'lgan yana men do'stlar. Bugun balansimizda 118 600 rubl. O'ynayman men Western Slotda, alamim bor bunda. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, kommentariy qoldirishda davom etinglar do'stlar. Так. 9 ta liniyaga bo'lsa 500 rubl qo'ysam qanchada, necha puldan bo'larkan? Oho. Mayli, 4,5 ming rubldan boshlaymiz boshlanishiga. O'ynayotgan proyektim 3 8 Stars. Registratsiyadan o'tish uchun ссылка ni kommentariyada qoldiraman do'stlar. Registratsiyadan o'tayotgan vaqtinglarda Akula 38 promokodlari bilan kirib 100 foizli bonuslarga ega bo'lishlaring mumkin. 10 000 judayam zo'r, 10 000, yana 150 000 qilib olsam ham to'xtayman, 27 500. Так, 150 000ga o'zi yaqinlashib qoldim. Qani, tashlaysanmikin yana? Do'stlar, pul kiritishda, pul chiqarishda muammo bo'lyapti. Kripto кошелёк larni o'rganib olinglar. Kripto кошелёк ni biladiganlar esa akkauntlaringga birinchi bora, birinchi marta pul qo'yayotgan bo'lsalaring, kripto кошелёк dan pul qo'yib olishlaringni maslahat beraman. Chunki pul chiqarishda, pul kiritishda muammo bo'lsa, kelgusida bemalol kripto кошелёк ka chiqaraverasizlar. Boshqa payt kartadan foydalanaverasizlar. Bemalol kartadan pul qo'yib kriptoga chiqarsanglar bo'laveradi. Shuni men sizlarga mana maslahatini berib o'tib ketyapman. 1800dan o'ynab ko'raylikchi. O'zi hozir chiroyli занос berib yubordi. Alamimni oldim sendan, lekin ozgina bo'lsa ham, to'liq emas u, lekin ozgina bo'lsa ham alamimni oldim. Lekin ancha pulga o'tkazgansan meni. Bugun nima bo'lyapti? Bugun shanba, bugun beradigan kuni bu 8 8da. Xullas, shunaqa do'stlar. Kripto кошелёк ni o'rganaman deganlarga esa meni xizmatim pullik. Men har videoyimda aytaman bu narsani. Telegram kanallarim manzilini qoldiraman. Agar pul kiritishda, pul chiqarishda muammo bo'layotgan bo'lsa, promokod orqali o'tganlarga bemalol o'tib murojaat qilishlaring mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam qilaman. Keyin yana do'stlar, мошенник lar ko'payib ketgan. Men sizlarga ogohlantirib ketaman. Мошенник lar ID raqam yoki boshqa розыгрыш da yutib oldingiz, boshqa qildingiz deydigan bo'lsa, bu narsaga ishonmanglar, hech kimga ishonib ID nomer yoki kod nomerlar aytib yurmanglar. Mana bir ikki kun oldin bitta odamni akkauntidagi pullarni olishib, shunaqa qilishib o'tkazishib qo'ydi. Judayam chiroyli ko'targan joyda hozir mana sizlarga laqillab ketyapman men, qayoqqa qarab ketyapman. 4950dan qani bitta chiroyli занос ni olaylikda qochaylik. Ber endi, Western Slot, 176 000ga chiquvding, ahmoq. Judayam oz bu. Yana bitta chiroyli занос ingdan tashlagin, iltimos sendan. Hay, o'l ko'zing, nafsing ochlik qilmay o'lgur-a, nafsing ochlik qilmay o'lgur-a. Ko'ryapsizlarmi? 13 750 judayam yaxshi. Hozirgi pulimni qaytarib ber. Shunday chiqib ketaman, 11 000. Yana bitta chiroyli занос tashla, iltimos. Western Slot, slot, slot. 27 500 judayam chiroyli. Yana tashla. Yana ber, 16 500. To'xtamay beraver, savil qurg'ur. Sendan chakkina meni pullarimni yemagansan. Давай, qaytar pullarni. 2750 yana judayam oz. 50 rubl qo'shib ko'raylikchi 5400dan. Ber endi, Western Slot. 3000 bu. T-Bank, ладно. Tasha, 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 ketyapmiz orqaga qarab. 5850dan. Уже mana ketdi azart. Ya, блин. Nima qilganing bu? 9750. Ey. Ko'ryapsizlarmi, ochko'zlikni oqibati mana nimaga olib keladi. Mana nimaga olib keladi ochko'zlikni oqibati. Qanchaga chiquvdim, уже qanchaga tushib ketdim. Western Slot, сволочь. Чёрт. Ahmoqlik bu, чисто ahmoqlik. Judayam xunuk ish bo'ldi, judayam xunuk ish. Men sizlarga jo'rab turib, mana qancha orqaga, pastga tushib ketdim a. Ochko'zliging boshingni yegar. 5000 to'liq tushib bergin, iltimos. Yo'q, ishtimi? Ay, balin, balin. To'xtasang o'larmiding, 170 mingga ko'targaniding-ku. Oy, 40 ming judayam yaxshi, judayam yaxshi. Stavkani tushirmayman, davom etib turaman. 12 ming. Iltimos, berur, berur, yana 4 ming. 20 ming o'rgilib ketayin a. Davay, davay, iltimos, balansimni qaytarib ber. 170 qanchaga ham chiquvdim a. Yo'q, yana to'xtab qoldi. 8 ming. 4 ming. 16 ming judayam chiroyli. Tasha yana. Voy, aynanin, aynanin, to'xtamasdan beraver. To'xtamasdan beraver a. Yana ozgina qo'shsam qancha bo'ladi? 4050 qani? 9000 ming. Nuqul mana shu zvyozdechkalarni tushib ber. 6750. Yo'q, yana ishdimi? 4,5 ming. To'xtab qoldi yana ya. Ahmoqlikmi stavkani ko'tarish? Chiroyli zanosingdan tashlayin-da. 4590 qani? 5100. 10200. Tak, 5200 yana. Oz, oz, judayam oz. Western slot, Western slot, uyg'on. 2600 yana oz. 10400. 4770 dan qani? 10600 judayam yaxshi. Uyg'on, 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 uyg'on. 13200 davom et. Yo'q, yana ishlama. Chort. Bitta chiroyli zanos bergin, chiqib ketaylik. 950dan 8250 kattaroq summa berdimi deb o'ylabman. Bermabdi, anaqa summa yo'q. Yana hech nima yo'q. Потихоньку я сама. Давай, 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 иди. Ой, тихо. Я тебя держу. Нет. 1000. 19250. Davay, uyg'on, uyg'on, uyg'on. Yaxshi bitta zanosingdan ber, iltimos. Chiqib ketayin. Yo'q, yana eshitaman. 3000 rubldan 5 ta liniyaga qani? Western slot. Qaytuv. 3250. Voy, tasha biron nima, voy tasqara. Chort, qani 7taga ketdi. 19500. Aylanib ketayin, iltimos, balansimni qaytargin. Taqalaringni har joyga tashlamasdan bitta liniyaga tashlasang o'larmiding? 26 000, judayam yaxshi. 3250. Stavkani hozircha o'zgartirmayman, qani. 3225. Ey. Bergin bitta yaxshi занос ingdan ber, chiqib ketayin, zerikib ketdim. 23 100. Так. 4690 oy. Ko'rdinglar, mana menga o'xshab manaqa piddirlarcha o'ynamanglarda. Judayam chiroyli balansni ko'targandim, уже tushirib ham bo'ldim. Так, 13 800. O'sha kallalardan tashlachi bir bunday to'ldirib ekranda. Yo'q, yana ishdimi? 7000. Hech nima yo'q. 15 000, judayam yaxshi. Так. Shunday davom etaman endi 2700dan. Yo'q, yana ichdimi? Ha, vizillamay o'la, vizillamay o'la. Tashlayin-da, Western slot qanday ko'tarib olishni ham bilmayapman hozir balansdan. 5250, 8750. No. 21 000, judayam yaxshi. Balansimni qaytarib ber, to'xtayman. Zaynab xullas. Hech nima yo'q. Bitta o'rtaga butilka qo'yib qo'ymadim nomard. 3300. 3700. 12 950, yaxshi. Так. 22 800, judayam yaxshi. 19 500. 20 000, aylanay. Salkam pulimni qaytarishga oz qoldi. Tasha. Nomard. Uf. 2100. Nimasi bu? Bitta yaxshi занос bergin, chiqib ketayin, zerikib ketdim. Mana jekpotni kimga beryapti, qarayami? Menga bersang o'lasanmi? 8600. 2200. Bitta cho'tki занос tashlaganda shart to'xtatar edim. Zaynab bo'ldim xullas. Ber endi, iltimos. 6600. 13 200. To'xtat desam hali balansimni ham tiklay olganim yo'q. Так, 37 400, judayam yaxshi tikladim, balans tikladim. Yana bitta chiroyli занос tasha, shunday chiqib ketaman. Так, 6600, lekin oz bu, oz, oz, oz. 11 000. Tava yana ozgina kucham bor, ozgina kucham bor. Hech bo'lmasa 150 deyoq. Так, 24 200. Yana ozgina, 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 iltimos, Western slot. Bandito. Yo'q, yana ijtimoiy tushib ketyapmiz. Voy, oxiri men tikladim xullas, o'zi mana shu balansga 175 780 ga o'zi chiqqan edim. Ahmoqlik bo'lib nima qilganim. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolaman. Menga o'xshab to'p o'ynamanglar, o'tkazib qo'yishlaring mumkin. Olinglar, oldirmanglar, tayda qoldirmanglar. Telegram kanalimizga o'tib olib, biz bilan birgalikda yakkalik stavkalar bilan foydaga chiqib olinglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.